Moshina haydaguncha parasini yoqib haydanglar. Buni bir ko'rib 40 kun qorni to'q endi. Oqarib ketdi. Sevib tanlab olgan yoridan bir umrga ko'ngli to'q endi. O'zlarini kuyov qarab oling. Hayotingiz asalday shirin bo'lsin, o'g'lim. Shirin shirin farzandlar biz o'z. Kelinim. Yo'q. Kelinga birinchi. Shirinchilik. Hisobmas, hisobmas. Ishlongichga o'xshamaydi. Qolaversa qo'llari mashin rulida. Jahongirjonni baxtli kuni xizmati yo'lida yurgan kuyov jo'ralarni ham Alloh murodiga yetkazsin. Moshina haydaguncha parasini yoqib haydanglar. E, bo'ji bo'ji bo'jalashsin. E, Kelgusi yili ayni yangi yil kuni. Yangi yil kuni. Ikkala yosh qandalar esab chalasin. Alloh ko'pdan kam qilmay bilaga ham qo'sha-qo'sha farzandlar bersin. Jahongirjon radomli xudo bobojonlarga suyunchilarni berib. Farzand ko'rgan kuni hamma o'rtoqlar chaqirib diydorga haq bersin. Endi diydor bir qadamda. Завтрак ka.